dollar pastladi assalomu alaykum aziz tomoshabin tezkor xabar muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib bir dona layk like bosishni unutmang markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 13. uchinchi iyunda amalda bo'ladigan qiymatni belgiladi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi o'n olti butun o'n olti so'mga pastlab butun nol uch so'mni tashkil qildi yevro bir yuz qirq to'qqiz butun o'ttiz sakkiz so'mga tushib o'n bir ming olti yuz oltmish ikki butun nol uch so'm bo'ldi rubl bir butun ellik ikki so'mga oshib bir yuz to'qson butun o'ttiz ikki so'm bo'ldi sog' salomat bo'ling o'zingizni asrang